Buxoro moshina bozoridan yangi haftada Gentra, Lacetti narxlarini hozir Bek Avto kanalida ko'rib chiqasizlar. Birinchi Gentrachamiz hafta kuni yakshanba, sanasi esa 29 fevral 2026 yil. Xo'p, matoxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. 4 поколение propan gaz ballonlar qo'yilgan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Краска si tozami, aka? Краска si 100% toza. Ballonlar yaxshi holatda turibdi. Salon holatlari judayam tiniq bo'lib to'xtabdi, ko'rishlaringiz mumkin. Обогрев сиденья ham bor. Chevrolet rul qo'yilgan moshinchamizga. Orqa qismlari. Bagajxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Таблетка propan gaz ballonlar qo'yilgan. Xo'p. Ishlab chiqarilgan yili 2022 yil ishlab chiqarilgan, пробег 65 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Краска si полный родной, 4 поколение propan gaz ballonlar qo'yilgan. Narxi qancha deyapsiz, aka? 10 ming bo'lsa beramiz. 10 ming bo'lsa berasiz, nasib bo'lsa. Генеральный доверенность berasizmi? Chiqadi, chiqadi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 292 06 06. WhatsApp, Telegramingiz bor? WhatsApp, Telegramlari bor ekan. Xullas, bir pachkani olib kelib, mana shu Gentrachani olib keting. Yangi Gentra yo'q degan akalarimiz uchun масло Gentrachani topib qo'ydim. Qop-qora rangda, matoxonasini ko'rishlaringiz mumkin. ABS bor mashinamizda, xullas benzinda. Состояние si tiniq bo'lib to'xtabdi. Lyuk bor. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. O'zini заводской чехол da, обогрев, avtomat коробка da, o'zini заводской magnitofoni, заводской ruli, xullas. O'zi ham hali salonni hid ketmabdi moshinchamizdan. Bagajxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Mana, запаска tushmagan, germetikalarga e'tibor beramiz. Xo'p, ishlab chiqarilgan yil 2023 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i bor yo'g'i 2000 kilometr masofani bosib o'tgan. Egalar narxini 16 200 deyaptilar, nasib bo'lsa tushib beradigan joy bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting, aka. 97lik 292 06 06. WhatsApp, Telegramlari bor. Генеральный bo'ladimi bunga? Оформить. Оформить qilib olganlar, xullas Gentra qidirayotgan akalarimiz uchun. Lacetti 1.8 ishqibozlar uchun 1.8 motor topib qo'ydim. ABS bor mashinamizda. Monitor bu, gaz. Diska ballonlar qo'yilgan. Шумоизоляция bo'lmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. O'zimizga magnitofon, xullas. Механика коробка da mashinamiz. Xo'p. Magnitofon qo'yilgan. Metan gaz ballon. Xo'p. 12 dedingizmi yilni? 12 yil. 2012 yil ishlab chiqarilgan, пробег 295 ming. 294 qancha? 295. 295 ming yurgan. Краска si qayerlardan? Fransız bitta eshik chap пассажир. Rost пассажир. Bitta eshigida bor ekan, qolgan joyi Qolgan. Родной mi? Родной. Narxi taqalgan 6000 deb qo'yamiz, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 77 77 003 73 08. WhatsApp, Telegram bor? WhatsApp, Telegram bor. Генеральный доверенность berasizmi mashinaga? Ha, beraman. Генеральный доверенность ham bo'lgan, xullas Lacetti qidirayotgan akalarimiz uchun. Buxoro moshina bozoridan Metalka Gentra qidirayotgan akalarimiz uchun 4 поколение metan gaz bilan qo'yilgan ekan. Xullas mashinamiz состояние si tiniq bo'lib to'xtabdi. Металлика цвет da, salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Чехол kiydirilgan, полик tashlangan, механика коробка da, Malibu bar qo'yilgan mashinamizga. Xullas Chevrolet rul qo'yilgan. Orqa salon holatlari. Bagajxonalari aytganimizda metan gaz. Xo'p, 2015 yil ishlab chiqarilgan, пробег 189 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si qayerlarda bor, aka? Краска si 100% родной. Narxi qancha deyapsiz? 7 dollar deyaptilar. Nasib bo'lsa генеральный доверенность berasizmi? Генеральный доверенность berasizmi nomerga? Генеральный доверенность bo'ladi. Telefon nomeringiz? 99 540 hozir. 528 01 45 nomerlarga aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Xullas, oxiri 7000 ga bitadida. Oxiri 7000 ga bitadimi? Bittami? Xullas, buyog'ini kelishib olasizlar. Gentra bo'lsin, arzondan bo'lsin degan akalarimiz uchun американка qo'yibdilar. Американка фара, ya'ni boshqa шумоизоляция qilinmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. O'zini заводской material чехол ida химчистка qilib qo'yibdilar. Xo'p, обогрев bor, avtomat коробка, Malibu rul, nima, lyuk, xullas. Orqaga Optra фара ham qo'yibdilar. Xullas, olasizlar, bitta тонировка urib, maza qilib, katta bola bo'lib yuraysizlar. Запаска si ham bor, xullas, benzinda harakatlangan, ishlab chiqarilgan yil 2021 yil ishlab chiqarilgan, краска абсолютно родной moshinamizda. Xo'p, пробег 53 ming kilometr masofani bosib o'tgan, avtomat коробка da межгар pultlar qo'yilgan ekan, xullas. Narxini 10,5 ming deb qo'ydik. Manimcha, narx shokolad. Oxiri 10,5 ming. General доверенность berasizmi? Доверенность 3 oygacha beriladi. Optralari bu. Generalni ham beravering, Bek Avtodan chiqsalar. Beramiz inshaalloh. Generalni ham bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90lik 684 04 44. WhatsApp, Telegramingiz bormi? Bor, hammasi. Xullas, narxiga стоит Gentra qidirayotgan akalarimiz uchun. Mexanika Gentrani kam yurgandan qidirayotgan akalarimiz uchun заводской metan gaz ballonlik. Xo'p, to'rtta yumshoq ballon qo'yilgan uzun diskasiga. Шумоизоляция bo'lmagan. Salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. O'zini заводской чехол химчистка qilib qo'yibdilar. Xo'p, обогрев, mexanika коробка, o'zini заводской magnitofonida boshuvchamiz. Mana to'rtinchi поколение metan gaz ballon заводской. Mana заводской metan gaz ballon qayerdan bilasizlar? Ikki tomonda ikkita вытяжка si bo'ladi. Xullas, boshuvchamiz состояние si tiniq ekan. Xo'p, 2023 yil ishlab chiqarilgan, пробег 60 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si tozami, tog'a? Toza, toza. Краска si 100% toza ekan. Narxi taqalgan qancha? Ha, kelishamizda. 9700 ham aytilishi narxi. Aytuvimiz, ha, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 98lik 774 97 20. General доверенность berasizmi? Yo'q, оформление faqat. Ha, shu оформление pulni o'tasizlar, mayli. Ha, kelishamiz uni. Bu yog'ini kelishib olasizlar, xullas. Aloqaga chiqinglar, mexanika Gentra. Polni марафет qilib qo'yilgan, tayyor Gentra qidirayotgan akalarimiz uchun американка фара qo'yibdilar. Diska ballonlar qo'yilgan, xullas, ishga tayyor. Шумоизоляция bo'lmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Состояние si tiniq bo'lib to'xtatib, hey, men yaxshi ko'rgan ruldan qo'yibdilar-ku. Xo'p, avtomat коробка da, xo'p, обогрев bor, monitor, mashinamiz tayyor. To'rish поколение metan gaz ballon ham qo'yilgan ekan. Mana bagajxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Aytganimizdek, metan gaz 2020 yil ishlab chiqarilgan. Песочный фара lar qo'yilgan. Пробег 80 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Aka, narxini qancha qo'yamiz uni? Buni narxi 10,5 deyapman, kami bor, kelishtirib beramiz. 10,5 mingdan o'tib berasiz. 20 американка, Optra, metan, Bo'ldi. monitor, videoregistrator, hamma narsasi bor. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 684 33 33. WhatsApp, Telegramingiz bor? Ha, bor. Generalni berasizmi? Generalni beramiz. Generalni ber ekanlar, xullas, Gentrani tayyordan qidirayotgan akalarimiz uchun. Lasettini qora rangidan qidirayotgan akalarimiz uchun 1.8 motorda ABS bor, mashinamizda заслонка lar qo'yibdilar, xullas. Межгар pult bor. Beton шумоизоляция qilingan ekan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, karmetal yaxshi чехол lar kiydirilgan. Avtomat коробка da magnitofon qo'yilgan. Mashinamiz xullas lyuk. Состояние si tiniq bo'lib to'xtabdi. Bagajxonalari benzindami? Propan gaz bilan qo'yilgan ekan. Xo'p. Ishlab chiqarilgan yili 2009 yil ishlab chiqarilgan. Краска si qayerlarda bor, aka? Zangga solingan bu. Faqat zanglar olingan xolos. Sakadiskalar qo'yibdilar. Пробег qancha dedingiz? Narxi 6200 savdosi bor. 6200 пробег i. 100 qancha? 180 kilometr yurgan. Xo'p, generaldan berasizmi? Beradi. Telefon nomeringiz? 91lik 977 18 18. WhatsApp, Telegramingiz bormi? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan. Xullas, Lasettini qorasidan qidirayotgan akalarimiz uchun.